Assalomu alaykum, obunachilar. Bugungi съёмка miz ham, xudo xohlasa, Qo'shko'pir Kirovda bo'ldi. Ko'na fermer yanında ko'rib bakalım. Buraya kilitli stajyerlarni qo'yib, чётко etib ishlab berdik. Arkası reklama bo'ldi. Arkasini kilitni egasi oldi hozir. Ochib berib bilamiz. Ali kapılar ham oq bo'ldi. Ko'rib bakalım beraber. Sifatli eshiklarimizdan. Arka taraf ham bir dona yakka eshik qurib berdik. Tamam, göstereyim. Demir, aqua, laminat eshiklarimiz bor. Xohlasangiz stilingizdan o'tib beramiz. Rasmlarni tashlab bersangiz ko'ngildagidek tip. Yine bu yakka eshiklarimiz ko'rib bog'larni beraverasiz. Kimga ishini sifat eshiklar kerak bo'lsa, murojaat qilaverasiz. Har doim xizmatlaringizdamiz. Hozir kelishda tuzatib beramiz. Bularni eshiklarimizni kvadrati hozir shumka mo'ji bilan 1 millionni ishlab beribmiz kvadratini. Kelishamiz ko'proq bo'lsa. Darvozasi, yarmi, hech bir plan bo'lsa, kelishib ishlab beramiz. Ayna, laminat, devrini buyuradigan bo'lsangiz, ishini bir yakka kapımızdan birisini bonus etib ishlab beramiz. Xudo xohlasa. Bu eshigimiz ham kvadrati 1 million insonda 3 million chiqadi. Kelishib ishlab beramiz. Murojaat qilavering.